Ne boyda ki? O'tishim shart mi abzatni yoningizga? Ha? Menga farqi yo'q, u gapirsangiz, gapirmasangiz yutib qo'yib yuboraman men. Xullas, brat. Xullas, sigiringizga pasport olasizmi? Sigirim yo'q, olmayman. Bu tug'ruxonaga borasizmi yo'qmi? Tug'ruxonaga olib boramiz. I. Xotinini olib boraman. Siz qayerda molingizda borasiz? Aka, menga qarang-da. To'g'ri. Uylanmaganman. Uylanmaganman. Ishlaringiz yaxshimi? Ismingizmi? Assalomu alaykum. Uylanish uchun 2 yillik staj kerak ekanmish. Ketdi-da. Ketdi, siz bilan savol beraman. To'xtang. Bir ikkita savol beraman. Ha, eshitdingmi? Mana qarang-da, savol. Birinchi savol beraman. Ha, olmayapman hozir. Bo'pti, qarang-da. Assalomu alaykum. Akalar yaxshimisizlar? Va qarang aka. Tuzumsiz? Yaxshiman. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? YouTube kanalimizda bir ikkita savol bersam bo'ladimi? Yo'q. Yo'q, ko'ryapsizlar, sizlar aytyapsizlar, tashqarda odamlardan so'rang, mana shunaqa qilsa deb, keyin mana bunaqa qil. Brat? Yo'q, yo'q, yo'q. Yuzimizni bilan ko'rsatmang yo'q. Nimaga? Asalxonani tanisizmi? Yo'q. Men unday savol beraman. Aka, men ana shu yerda para transferi haqida anov beraman. Para transferi mening telefonimda ham bor-da aka. Telefon. Qaysi pasportni? Mollarga pasport. Mollarga pasport nima edi u? Aka, mana bunda bunday qonun chiqdi deganda, mollarga pasport olinish kerak ekan, veterinariya pasport nima deysiz? Endi eng to'g'risi mollarga da pasport kerak. Yo, endi qaysi mollar nazarda tutyapsiz? Ketib qoldi aka. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Bir minutga mumkinmisiz? Bir minutga mumkinmi? Afg'oniston. Afg'onistondamisiz? Ha, tamam, bizga uncha qarashmas ekansiz. Bo'pti. Dadam tutunma dedim, yo'q bo'lmas. Toza havoga nima yetsin? Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsizlar. Sizlar bilan har doimgidek Qilichbek va ushbu video orqali yana bir bor sizlar bilan ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Demak do'stlar, bugun xalqning ovozini eshitamiz. 3-ta 4-ta savollar bilan xalqqa murojaat qilaman. Ya'ni bizga o'xshagan musofirda yurgan do'stlarimizdan so'raymiz. Ayol bo'lami, erkak bo'lami, farqi yo'q. Xullas, 3-ta 4-ta savol bilan men ularga yuzlanaman. O'shalarga ular javob beradi. Ya'ni bular nimalardan? Bilgan bo'lsalaringiz, kechagi videomda ham chiqargandim. Molga pasport, odamlar pasport ololmayapti o'zi. Mol pasport olamizmi, yo'qmi? 2 yillik ish staji bo'ydoqlarga yoki 23 million so'm pul to'lab uylanaveramizmi? Bu ikkinchisi bo'ladigan bo'lsa, uchinchisi bir odamga hozirgi paytda 500 ming so'm yetadimi oziqlantirishga? 3-ta 4-ta savollar bilan murojaat qilaman. Qani qanday javob beradigan insonlar? Agar insonlar norozi bo'ladigan bo'lsa, demak, bu chiqarilayotgan qonunlar, bu chiqarilayotgan fikrlar umuman bizga to'g'ri kelmaydigan qarorga kelamiz. Do'stlar, sizlar esa ushbu video uchun har doimda bitta tana like bosib qo'yasizlar va kanalimizga obuna bo'lasizlar. Agarda kimda-kim menga bog'lanmoqchi bo'lsa, mana Instagramga o'tib podpisatsiya bo'lib, SMS yozsalaringiz, men sizlarga tezda javob berishga harakat qilaman. Va undan tashqari do'stlar, shu narsani eslatib o'taman. Kanalimda 1 million so'mlik pul yutug'i ketyapti. Mana shu kanalimni ko'rib turibsizlar, bu kanalga obuna bo'lasizlar, Instagramga obuna bo'lasizlar va mana bu joyda ikkinchi kanalim bor. O'sha kanalimda 3000 ga yetkizgan kunimiz o'yinni to'xtatib, men sizlarga sovg'ani topshiraman. O'yin qonun qoidalarini esa videoning oxirida sizlarga tushuntiraman. Videoning oxirigacha qolingsizlar do'stlar. Qayerlisiz? Assalomu alaykum. Qashqadaryo. Qashqadaryo, menga o'xshagan qorachadan kelgan bola ham bor ekan. Demak, aka, ovoz eshitilyapti kamera. Aha, ketdi. Qarochi, YouTube ko'rayotgan bo'lsangiz, bitta nima desam, xabarlar chiqyapti-da. O'shaning uchun bu tarafga o'tib olsangiz, bu tarafda mikrofon bor. Xullas, bo'ydoqsiz a? Ha, bo'ydoqmiz. Uylanish vaqtingiz keldi. Bilaman, sevganingiz bor. Xullas-da, bir ikkita chotki-chotki savollar beraman sizga, tez-tez javob berasiz. Uylanish uchun 2 yillik staj kerak yoki 23 million so'm pul to'laysan desa nima deysiz? Bir ikkita tadbirkorlar o'zicha shunaqa deb chiqyapti. Ya'ni bu mavzu qilib ko'tarish ham kerak yo, ya'ni bo'lmagan narsa. Bo'lmagan narsa. Siz o'zingiz fikringiz bormi? Uylanishga 2 yil stajning nima keragi bor? Ha. Yoshi 7 mi uylanishga? Oilani boqa oladimi? O'sha narsaga qarash kerak. Ha. Erta uylangan payti ish imkonlari qanaqa? Uni o'ylash kerak. Ha, xo'p. Masalan, uning stajini bitta emas, qanday kun kechiradi, borasini qanday o'qishga o'qitadi. Shunday kelajagiga ilgili shunaqa narsalarni o'ylash kerak. Ya'ni staj hech narsa kerak yo'q. Ha, masalan, siz 23 million pul to'ladingiz, keyin o'zingizni oyoqqa olib kela olasizmi? Tura olasizmi? 23 to'lamaysiz, nima kerak? To'lamaymiz. Uni to'lasak 40 yosh kirishga to'g'ri keladi. Mayli, endi ikkinchi savolga o'tamiz-da. Uyingizda molingiz bor, veterinariya pasport olishingiz kerak ekan, bunga nima deysiz? Endi itlarga
bütün hayvanlarga shunaqa nima bilan chiqdi, to'g'rimi? Lekin endi masalan bu yerda bir kutturgan hayvon chiqyapti, boshqa narsa. Endi onun pasporti boshqa rivojlangan chet davlatlarda, masalan Turkiyada ham unday narsa bor. Balki bo'lishi mumkin, ya'ni o'sha narsa. Siz nima deb o'ylaysiz? Qarshimizmi? Faqatgina bu o'ylab pul ishlash uchun, insonga zarar berish uchun bo'lsa bo'lmaydi, lekin insonga shu narsani xalqqa foydasi bo'lsa ma'qullaymiz. Endi u ham pulli bo'lishi mumkin. Borasiz, kimdan olgansiz? 3 ga 4 rasm, 5 ga 5 kredit karta o'ynatishingiz mumkin xohlasangiz unga. Nima deysiz? Yo'q, jam unchalik emas. Xo'p, endi Toshkentda bir deputat chiqdi-da, 2.5 million so'm pul 5 farzandli oilaga yetadi deyapti. Unga nima deysiz? Shu deputat deyaptimi? Qaytamiz endi deputat deyapti. Endi deputatning o'zining fikri. Aha. O'yam o'zining fikri, lekin xalqning fikri o'lib, xalqning ichidan biri bo'lgan holda men o'zimning fikrimda aytadigan bo'lsam, bu narsa, nolga teng. Aha. Bu narsa noto'g'ri. Endi mayli, o'sha noto'g'ri deb. Siz o'zingiz qancha ishlatasiz oyiga? Hozir bir narsaga oydinlik kiritishdi. 2.5 million so'mga o'zi 2 kishi oilada. Kun kechirish juda qiyin. To'g'ri. Uning farzandlar bo'lsa o'qitish kerak, kiydirish kerak, ichirish kerak, narx-navolar baland. Yaxshi. Ya'ni hamma bilan. Demak, endi mayli, siz uchun nima desam, katta rahmat, qo'lingizni bering. Endi mana shu deputatga, tadbirkorga biror narsa deb qo'ying endi, bir chiroyli. Deputatning ham o'zining fikri, fikriga qalbasami? Ya'ni hammaning o'zining fikri bor, to'g'ri bo'lsa, yanlish bo'lsa, har insona saygı duyarız. Ama yanlış narsa, noto'g'ri narsalar bo'lsa, noto'g'ri deymiz. Demak, siz qarshisiz. Ya'ni deputatning degan fikri bu mening nimamda noto'g'ri. Tadbirkorchi. Tadbirkor? Ha, lekin uylanish uchun 23 ming so'm. U bu ham noto'g'ri, ya'ni uylanish yoshiga yetsa, oilasini kunda o'tkazadigan darajaga kelsa. Katta rahmat aka. Bir, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Charchamaysizmi? Uylanganmisiz? Yo'q, uylanmadim. Bir ikkita savol bersam bo'ladimi? Bemalol. Internetlar kuzatyapsa, oxirgi chiqayotgan videolardan qanday ko'nglingiz bo'layaptimi, bo'lmayaptimi? Yo'q. Endi bir ikkita savollar beraman-da. O'sha YouTube'da kenglab muhokamalarga sabab bo'layotgan videolardan oid, masalan, men xalqda o'z fikrimni, ya'ni xalqda o'z fikrini eshitmoqchiman. Molingizga pasport olarmisiz? Yo'q. Agar kerakli bo'lib, agar mana shu anaqaga zarar yetmaydigan bo'lib anaqa qilsa, balkim anaqa qilish mumkin, uni qilish mumkin. Lekin u agar zarar keltirib, pul anaqa qilib, rasxod qilib anaqa qiladigan bo'lsa, menimcha kerak yo'q narsa. Uyingizda semirtirayotgan ho'kizingizga, molingizga, lekin borib qushxonaga so'ydirasiz-da, mumkin emas ekan o'zingiz so'yishingiz. Yo'q, u ham noto'g'ri deb o'ylayman. U menimcha u vashi anaqa bo'lib ketish kerak. U menimcha lishniy rasxod deb ham menimcha o'ylayman. Endi bitta tadbirkor chiqdi oramizda. Sal kaltafahm ekan, yomon qavm urug' bo'lsa kerak menimcha. Xullas, shunday deyaptiki, uylanish uchun yosh yigitlarga 2 yillik staj so'raymiz yoki 23 million so'm davlatga soliq to'lash kerak deyapti. Bu fikrga nima deysiz? U ham menimcha noto'g'ri deb o'ylayman. 23 million to'lagan odam hamma ham to'lavermaydi 23 millionni. Ikki anaqalini ham u ham menimcha kerak emas narsa deb o'ylayman. Agar u uylanadigan bo'lsa, qanaqa qilib ertaga 23 million to'lab, yana uylanish, u menimcha u ham lishni bo'layman. Endi bizani qo'limizdan kelishi mumkin, ozgina qiynalishimiz mumkin, lekin ertaga uylanadigan bo'lsa. U ham fikrda siz ma'qullaysizmi yo'qmi? Ma'qullamayman buni ham. U ham menimcha noto'g'ri deb o'ylayman. Endi bitta partiyani lideri chiqdi-da, 2.5 million so'm 5 farzandli oilaga yetadi deyapti. Nima deysiz? U ham yetmaydi. U ikki anaqaga ham yetmas kerak. Ikkita bolali odamga ham yetmadi. Men masalan 20 million, 2 millionni o'zi yetadi u menga. Mashina anaqa bo'lib ketadi menga ham. 2 milliondan oshib ketadi oyiga masalan deymanda. U 2 million 5 ta oilaligi menimcha yetmas kerak. 5 ta anaqalik bolaligi. Siz mana shu fikrlarga o'xshi, mana shu 3 ta savolimga nima javob berasiz? Qarshimisiz yoki? U lishniy rasxod hamas, aka, u kerak. Hozirda chiqayotgan ba'zi bir takliflar, qonunlar bizni mana bu yerda musofirda yurayotgan hamyurtlarimizga vashim nagruzka bo'lib ketyapti-da. Albatta, aka, nagruzka, lishniy rasxod. U bunaqa rasxodlar ko'paygandan keyin oila ham ko'tarilishga deb. Mana shu fikrlarda siz xalqni manfaatini o'ylab chiqaryapti deb o'ylaysizmi? Yo'q, menimcha faqat davlatni o'ylab, shu davlat yoki ishbilarmonlar uchun qilinyapti deb o'ylayman shu narsa. Ko'proq davlatga foydasi uchun unaqa narsalar bo'yapti deb o'ylayman. Demak, sizga katta rahmat aka, shaxsiy fikrlaringiz uchun. Demak, sizlarga yana bitta narsani aytib o'tib ketaman-da aka.
YouTube'da bloggerlar biz için kerak mi yo'qmi? Sizlar uchun kerakmi? Albatta kerak. Okay, mana shunaqa narsalarni ko'tarib chiqarish uchun xalqqa anaqalarga deputatlar yetkazib borish uchun shunaqa narsalarni chiqarish kerak. Bloggerlarda qo'llab-quvvat albatta kerak, albatta kerak, okay, unaqa narsalar. Sizlarga ham kerak bo'ladigan bo'lsa, ushbu videoga bittagina like bosib, kommentariyaga o'z fikrlaringizni qoldirasizlar degan umiddaman. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Bo'ydamiz uylanganmisiz? Bo'ydamiz, xush kelibsiz, avvalam bor. Xullas aka, internet tarmoqlarini ko'rayotgan bo'lsangiz, ba'zi bir bema'ni videolarni kuzatyapsiz. Ya'ni o'shanlarga qarab men sizga bitta savol beraman. Ya'ni bizda hozir bugungi ko'rsatuvimiz, bugungi videomiz xalqni fikrini bilish. Xo'p. Men sizga 3 ta savol beraman. Bo'ldimi? Xullas, molingizga pasport olgan bo'larmisiz siz? Veterinariya pasport. Yo, nimaga olishim kerak bu molimni? Bilmasam, bir ikkitasi shunaqa deb aytdi. Tashqi davlatga chiqarmikan ma'lumani? Bilmasam endi. Yo, bu bo'lmagan narsa. Kim aytadi bu narsani? Davlat qilayotgan qarormi bu? Endi davlat qarorimi boshqami yo kimlardir qilayaptimi bilmayman, endi o'shani aytayman. Yo, yo, bu narsaga qarshiman. Qarshiman. Endi uylanmagan ekansiz, menga o'xshab bo'ydayotgansiz, bir ikkita tadbirkor chiqib olib, uylanish uchun yosh yigitlar yoki 2 yillik ish staji kerak yoki 23 million so'm to'lasa, biz yaxshi yashaymiz ekan, biz yanada baqovat bo'lamiz ekan. Nima deysiz? Yo'q, yo'q, bu yaxshi narsa. Oilaga tayyor bo'lasa ekan, endi uni aytish bo'yicha. Men 23 million to'lasa, oilaga tayyor bo'lar ekanman. Bilmasam? Men bu vobshe bo'lmagan narsa-ku bu. Mayli, lekin shtraf qo'yish mumkin. Ajrashayotsa turmush qurganlar, ha, shunday. Yo'q, umuman erkak kishiga ham, ayol kishiga ham ajrashuv bo'yicha agar shtraf bo'lsinki, uylanishidan oldin ajrashib ketadigan narsa bo'lmasin, agar o'ylasa ham shuncha shtrafini o'ylasin, ya'ni oiladan ajrashib ketmasin. Bunaqa bo'lsa to'g'ri bo'lishi mumkin. Lekin uylanishiga 23 million pul to'la yo boshqa bu nima staj? Ish stajga nima deysiz? Ish bo'yicha. Ish bo'yicha oldin ish o'rlarini yaratib bersinki, keyin stajdan so'rasin. Sizni qancha oylik qoniqtirardi? Hozirgi O'zbekistonga, endi hozirgi kunga. Eng kam. Eng kamida. O'zingizga kelib chiqqan holda. Yo'q, men hozirgi mana shu Turkiyada ishlayotgan topishimga, misol, yeb ichishimga o'zi $200 pul ketadi. Uni O'zbekistonda hisoblasangiz agar 2 million so'm. Bu mani o'zim yeb ichishimga. Men faqat yeb ichib hayotimni o'tkazmayman-ku. Qancha o'zgarish qilishim kerak? Qancha haq qoniqtiradi sizni? Kamida 4 million 5 million bo'lsa, kamida bu narsa. Ya'ni o'sha pulni bergandan keyin siz o'sha ishga yarasha dahshat ish qilib olasiz. O'sha narsa, ya'ni imkoniyatlarni yaratib bersa, hamma ham qila oladi. Agar o'sha imkoniyatimiz bo'lganda, misol uchun, biz bu yerda emas, bu ishimiz yo boshqa ishi, vatanga foydamiz tegadigan tarzda O'zbekistonda qilardik. Endi yana bir narsa aytaman. Mana shu deputat deganlarni biz saylaymiz-da, xalq saylaydi. Endi deputatlarni saylagan paytimizda ba'zi bir nima desam bo'ladi, adashib qolamiz ekanda. Bitta deputatning lideri chiqib olib, shunday debdiki, ya'ni nima desam bo'ladi? 2,5 million so'm 5 farzandli oilaga yetadi. Nima deysiz shunga? Men hozir aytib o'tganimda o'zimni yeb ichishimga 2 million oylik yetmayotgan payti, ya'ni 2 million so'm yetmayotgan payti meni bir oilaga, ya'ni 5 kishilik farzandliga qanday yetsin? Uni yeb ichishi, kiyintirishi, maktabga formasi, u narsa. Bir kishiga 500 ming so'm yetadimi? Yo, hech qachon yetmaydi bu. Ha. Kuniga hisoblasangiz o'zi yetmaydi-ku bu narsa. Endi siz masalan shu bizning jamiyatimizga, mana shu musofirda yurgan hamyurtlarimizga foydali tomonini kirgizishni qanaqa taklif bildirgan bo'lardingiz? Ya, ish o'rinlari yanada ko'proq ochilsin. Tadbirkorga ham, boshqasiga ham, hamma narsaga ish sharoitini yaratib bersin, oyliklarni ko'tarsin, narx-navoni pastga tushirsinki, unda o'zgarish bo'ladi. Unda katta rahmat bugungi fikringiz uchun. Demak, har bir chiqayotgan mana shunaqa fikrlarga, qonunlarga, ya'ni takliflarga siz 100% qarshisiz. Albatta, bunaqa qonunga, taklifga qarshi bo'lamiz, chunki bu xalqqa zararli bo'lyapti. Foydasi bo'lsa ekan, qabul qilsak bu narsani. Bo'pti. Katta rahmat sizga. Vaqt mana shu to'g'risida. Xullas, menga qarangda. Mana shu chiqayotgan videolarga, mana shu fikrlarga, qonunlarga nima deysiz? Men qaysi biriga bitta savol beraman. Men beraman, savol beraman-da. Bering savolni. Molingizga pasport olasiz xullas. Bu narsani to'g'risini aytsam, men to'g'ri deb o'ylayman. Hisob nimaga? Endi buni sababi bor. Hozir pasport oladigan bo'lsangiz, har bitta hayvoningizga bu sizga 10 million, million pul to'laysiz degani emas. Balki bu qog'oz narxidir, balki 5 ming so'm bo'lar, 10 ming so'm bo'lar. Gap pulida emas. Birinchidan. Xo'p, ikkinchi sababi bu hozir adashmasam, o'sha pasport to'laganingizdan keyin qushxonalardami shunaqa kelasiz qassobga borib. Qassobga borib o'sha davlatda o'sha belgilangan yillarda so'yish kerak, to'g'rimi? Bu narsa to'g'ri. Kuni kecha Farg'onada, Namanganda eshak go'shti yeb yurganlar, eshak so'yib sotayotganlar ushaldimi, tutildimi? To'g'rimi? Qo'lga oldi, to'g'rimi? Xo'p. Mana mashinalarni oldini olish uchun maqsadida bo'lyapti. Undan tashqari bu Turkiyada iti bo'ladimi?
qo'yib oladimi, pasporti bo'ladi, dokumentalni. Sababi pasportingizda hamma yo'q yozilgan bo'ladi. Mana Nurullohda pas moli bo'lsa, qora ola bular, mana bu yerda og'i bor, mana u yer jinni kattaroq degan narsasi bo'ladi. Ertaga qishloqlarda mana biz endi shaharda yashaysiz, bilmaysiz-da, qishloqlarda mol yo'qolib qolgan bo'lyapti, qo'y o'g'lanib ketyapti. O'sha narsalarni oldini olishda ham sal bo'lsa ham ta'mirlaydi. Ertaga masalan sizning molingiz yo'qolib qolsa, Nurullohda uydan chiqadigan bo'lsa, meni molimda mana deb turib dokumentini ko'rsatasiz. Itingiz bo'ladimi, itingiz qutulib masalan BTMT-ringizdan tishlab oladigan bo'lsa, o'sha narsani tishlamaslikni oldini uchun pasport bo'lishi kerak. Ya'ni bilmadim, shaxsan men uchun bu narsani tasdiqlayman qachonki narxi qimmat bo'lmagan paytda. Ya'ni cho'nchay bob bo'lsa bo'laveradi. Menimcha bo'laveradi. Chunki qancha odam go'shtlardan zaharlanyapti. Turkiyada masalan hamma qossoblar o'sha bitta yerda so'yiladi, keyin tarqatiladi. Qossoblar o'zlarini olib ketadi narsasini. Sababi bu narsani oldini olishyapti. Ertaga hali bilib bo'lmaydi, qadam bilasiz, bitamtasi zaharli yanaqa nima deydi, qutulib qolganda mollarni yoki yaxshi emas sifatlardagi narsani chiqib sotib olsa, nechta odam zaharlanadi. Bu bir, ikkinchidan yana bitta narsa bor. Biz endi musulmon davlatimiz, so'yishlarda ham har xil zavod, fabrika larda chip chip qilib so'yishib yuboryapti, duosiz anaqasiz, nima deydi? Bismillah. Xoramsiz, xoramsiz aylayapti xullas. Balki shularni ham oldini oladi. Ya'ni meni javobim shu. Xo'p, endi ikkinchisiga beraman. Mana shu bitta tadbirkor chiqib qoldi, o'zingiz bilasiz. Bu bola reportaj olyapti, men mikrofonda yashayman. Xo'p, bering. Xullas, menga qarang-da. Bitta tadbirkor chiqdi, o'zingiz xabaringiz bor, meni ham videolarim ko'rib kelasiz. 2 yillik ish staji yoki 23 million so'm pul to'layish kerak deydi. Nima deysiz? 2 Ya bu narsa prosta to'xtang. Hozir tadbirkor, tadbirkor degani oddiy siz bilan mendaqa odam, masalan biznes boshlayotgan odam. U narsani yo'lga qo'ya olmaydi. U davlat departamenti emas, efendim, so'ylayim, partiya boshlig'i emas. U gapiradi, siz ham chiqib turib, bitta urib turib, u taklif bo'lsa, u cho'nchaga solar ekan u tadbirkor. Tadbirkor degani biznesmen degan. U menimcha tadbirkor bo'lmasa kerak edi, u bitta partiya boshlig'idir. Farqi yo'q men uchun kim bo'lishidan qat'iy. Men bu narsaga, endi bu narsa agar davlatni bironta axborotida deymiz davlat taraflama agar bu narsa aytilsa, keyin men bu narsaga jiddiy hozir nerv chiqsam bo'ladi. Lekin to'g'risini aytganda bu narsa yo'q narsa. Siz ham chiqib turib, mana-manaqa deb bitta yangiliklar yaratasiz. Ya'ni men bu narsaga prosta yo'qligi uchun javob bermayman, ya'ni. Endi qarang, uchinchisida sizga beraman. 5 farzandli oilaga 2.5 million so'm pul yetam. Mashina sizga. Deputat to'shingizni aytaymi? Bersan 2.5 millionni. Qani ash 2.5 million. 2.5 million uyada tursin, yetishi uyada tursin, pardon, 2.5 million o'zi yo'q hozir. 1 millionga ishlab yuribdi odamlar. Yaxshi. Endi to'g'ri, o'qituvchilarda oyligi o'qiganlarga ko'tarilgan, lekin siz bilan mendaqa o'qimaganlar, endi men o'qiyapman-ku. Lekin sizdaqa o'qimaganlarga qiyin, ya'ni 2.5 million topsangiz, ona shapkangizni tepaga oting siz. Demak, savolga yaxshi javob berdingiz deb o'ylayman, lekin birinchi javobingiz yo'qmi? Savol qolmagan yo'qmi bunga? Ha, kanalimga obuna bo'ling, 1 million so'mlik aksiya kerak. Yangi kanal. Ikkinchi kanalimiz Zomitga. Kamerachi davom etamiz, keling. Assalomu alaykum. Akalar yaxshimisizlar? Qayoqqa qarang aka. Tuzumsiz? Yaxshiman. Ha, assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? YouTube kanaldamizda bir-ikkita savol bersam bo'ladimi? Yo'q. Yo'q, ko'ryapsizlar, sizlar aytyapsizlar, tashqarda odamlardan so'rang, mana shunaqasi deyapsiz, keyin mana bunaqa qo'l. Brat? Yo'q, yo'q, yo'q. Yuzimizni bilan ko'rsatmang, yo'q. Nimaga? Yuzimizni bilan ko'rsatmang. Endi do'stlar, bu yerga keling, kamerachi bir tashqarda bir sizlarga bir ikkita gap aytaman-da, obunachilarimga. Ko'ryapsizlar do'stlar, mana ko'ryapsizlar, kiryapmiz, savol so'ramoqchi bo'lyapmiz. Ya'ni bir odamzod fikr bildirishga ham yuzimni ko'rsatmang, hattoki savolimizga javob bergisi ham kelyapti. A bunaqada odamzod o'sadimi? Odamzod o'zining shaxsiy fikri bo'lishi kerak. Noto'g'ri bo'lsa ham o'zining shaxsiy fikri bo'lishi kerak. O'shaning uchun endi bilmadim, bizda o'zbeklar endi qachongacha bunday yuzini yashirib yo qo'rqib dangal-dangal gapirish kerak. Demak, kamerachi davom etamiz, ketdik. Mana do'stlar, kunimiz ham oqshom bo'ldi, ko'ryapsizlar. Ishonasizlarmi? Mana shu Anqarada tekshir ko'p bo'lganiga ham odamlar juda ham ko'p. Mana bir ikkita joyda ishlayotgan insonlardan bo'lsa ham, ya'ni savollarimizga javob olishlikka harakat qildik. Kun ham kech bo'lib ketdi. Demakki, bugungi videomiz mana shulardan iborat edi. Ko'ryapsizlar do'stlar, ko'chaga chiqinglar, odamlardan fikrlarini eshiting sizlar, deyapsizlar. Nu lekin boya ko'rganingizdek odamlar qochib. Bu degani nima degani? Odamlar hali ham o'zining shaxsiy fikrini bildirishga seskanyaptimi, qo'rqyaptimi yoki uyalyaptimi, nima deyishni bilmayman. Bu lekin do'stlar, sizlarga bitta maslahat beraman. Siz haqmisiz, nohaqmisiz, to'g'ri gapiryapsizmi, noto'g'ri gapiryapsizmi, har doim shaxsiy gapingizni, shaxsiy fikringizni gapirishlikka o'rganingizlar. Ortiq nima desam bo'ladi? Unaqa bir uyaladigan joyi yo'q, bu kameradan qochishda joyi yo'q. O'shaning uchun agarda kimda-kim keyingi safarda
ko'chada video olayotganimda meni kameramga tutilib qoladigan bo'lsa, ayab o'tirish yo'q, ayamasdan videolarni olishlikka harakat qilaman. Demak do'stlar, bugungi videomiz mana shulardan iborat edi. Boya endi videomda va'da berganimdek, kanalimda 1 million so'mlik sovg'a qo'yganman deb aytdim. O'shani sizlarga ozgina tushuntiradigan bo'lsam, mana bu joyda meni ikkinchi kanalimning nomi chiqib turibdi. O'sha kanalga kirib, obuna bo'lasizlar va kommentariya qoldirasizlar va bu kanalimga ham obuna bo'lasizlar. Mana Instagramga ham obuna bo'lib, 3 ta joyda meni aktivlik bilan kuzatasizlar va xudo xohlasa Zomin TV kanalim 3000 obuna bo'lgan kuni men 1 million so'mni, ya'ni o'yinini boshlayman. O'sha kuni bittagina video chiqaraman. O'sha videoning tagidagi eng zo'r kommentariya, eng ko'p like to'plagan kommentariyani egasi o'sha 1 million so'm sohibi bo'ladi. Va har bir kommentariya qoldiryapsizlarmi? Telefon raqamingizning oxirgi 4 ta raqamini qoldirishlik esdan chiqmasin. Men o'shanga qarab javob berishlikka harakat qilaman. Demak, sizlar bilan har doimgidek qilichbek bo'ldi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha. Xayr.